Namanganda barcha fohishaxonalar, kompyuter o'yinxonalari va spirtli ichimliklar sotish do'konlari yo'laklariga kuzatuv kameralari o'rnatilmoqda, deb xabar qildi viloyat hokimiyati matbuot xizmati o'zining Telegram kanalida. Namangan shahrida jinoyatchilikni oldini olish maqsadida mikrorayon hududidagi barcha fohishalik bilan shug'ullanib, ro'yxatga tushgan xonadonlarni kirish yo'laklariga ko'ngil ochar maskanlarga, kompyuter o'yinxonalariga, spirtlik ichimliklar sotish do'konlariga hamda hududlar markazlariga kuzatuv kameralari o'rnatilmoqda, deyilgan xabarda. Ushbu kuzatuv kameralari ichki ishlar bo'limlariga ulangan bo'lib, ichki ishlar boshqarmasi bazasi xotirasida 1 oy saqlanadi hamda tunu kun nazoratga olinadi. Namangan viloyati hokimiyati fuqarolarni birgalikda Namangan shahrida jinoyatchilikni oldini olish uchun kurashga taklif qilmoqda.